assalomu alaykum aziz muxlis rossiya iqtisodiyoti yaponiyadan navbatdagi zarbani qabul qilib oldi bugun yaponiyaning ukraina atrofidagi vaziyat tufayli rossiyaga qarshi navbatdagi sanksiyalar to'plami kuchga kirdi ular sberbank va alfa bank aktivlarini muzlatishni o'z ichiga oladi shuningdek shu kundan boshlab yaponiya jismoniy va yuridik shaxslariga rossiya federatsiyasiga yangi investorlarni kiritish taqiqlanadi xususan gap har qanday rus biznesida o'n foiz yoki undan ko'p miqdorda ulushni sotib olish haqida bormoqda muddati bir yildan ortiq bo'lgan kreditlar sof savdo margazinidi bir oy davomida ramazon oy bilan skidkalarni qabul qilib oling davlenияani oshib ketishi yoki bo'la tushib ketishini holatlarida mana bunaqa tabiiy tayyorlangan mahsulotlarimiz bor qur'on oyatlari asosida tanlanadi mana yuz foiz halol mahsulot сахарный diabet paydo bo'ladi shu narsani tabiiy yo'qotib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz bor gemorroyi pasatitni yo'qotuvchi buyragida jigarda tosh to'planadiga akalarimiz bor shu tabiy ravisha ushirb beruvchi mahsulotlarimz yosh blalar bo'lshi mumkin seib qo'yishi mumkin mana mahslotham judayam zo'r yrdam beradi bian o'tkirlashib beruvchi mana bunaqa mahsulotlarimiz mana ramazon i sizlar uchun mana shu mahsulotlarga kishi ham kichkina tashlashtirib beruvchi tabrikalarimiz bor videoni pastida nomer qoldiraman rossiya va o'zbekistonda dosтаvka bir kunda ham taqiqlanadi yaponiya moliya vazirligi ma'lumotlariga ko'ra ikki ming yigirma birinchi yilda mamlakat rossiyaga oltmish bir milliard sarmoya kiritgan hozirgi vaqtda rossiya o'z faoliyatini davom ettirayotgan yapon kompaniyalari bir qator muammolarga duchor kelmoqda jumladan yetkazib berish zanjiri va tranziksiya masalasida yaponiya avvalroq ukraina atrofidagi vaziyat va rossiya federatsiyasiga qarshi bir nechta cheklovlar paketini qabul qilgan edi Sanktsiyalar ro'yxatiga allaqachon rossiya federatsiyasi belarus donetsk lugansk yetti yuzdan ortiq fuqarolari shuningdek 200 dan ortiq rossiya kompaniyalari va tashkilotlari kiritilgan bundan tashqari yaponiya otkritiye banki bank navikombank bank vtb rossiya banki fb aktivlarini muzlatib qo'ygan